Ha, bular 2 millionligi. 2 million so'm. Ha, 2 Доставка si million. Bor, a? Доставка si bor, qilib beramiz. Доставка si endi joyiga qarab turib chiqarib beriladi unisi. A, mana bunimiz ham lazerda kesilgan, mana 1 santimetr qalinlikda 28 ta pichoqli qilib beryapmiz buni ham. Bu ham endi haligi nimasiga qarab turib qo'yib beraveramiz, заказ iga Lekin qarab ishlashlari yaxshi, a? turib. Ha, ishlashlari xudo xohlasa zo'r. Mana bu o'sha Bu 3 faza, 17 kilovat, 3000 оборот lik motor. Buni o'zlaring borib установка qilib berasizlarmi? Ya, bu o'zi tayyor, tokka ulansa bo'ldi, yura. Assalomu alaykum, Faxriddin Uz kanalining obunachilari, YouTube ishqibozlari, дробилка ishqibozlari. Akalar, bugungi video съёмка mizda mana bu yerda дробилка lar narxini sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa bittada like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Hozirda biz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Paxtakor qishlog'i. Paxtakor qishlog'iga yetib keldik. A. Assalomu alaykum, alaykum, tog'a, Faxriddin yaxshimisiz? Uz Charchamasdan. Rahmat. obunachilar. Endi bu yerda дробилка larning ma'lumotini o'zingiz qo'ldan kelgancha chiroyli qilib bizni obunachilarga tushuntirib berib boraverasiz. Assalomu alaykum, akalar. Mana hozir biz universal дробилка larni yasayapmiz. Iloji boricha, qo'ldan kelganicha mustahkam, baquvvat, arzon qilishga harakat qilyapmiz qo'ldan kelganicha. Narxini arzon qilib qo'yib berishga harakat qilasiz, harakat tog'a. qilyapmiz. Sherdan 1 million 800 mingdan 3 milliongacha chiqaryapmiz. Materiallariga qarab. Hozir 1 million 800 ligimiz tayyor yo'q ekan, bo'lmay qoldi. Mana shu joydan 6,5 kilovat, 3,5 ming оборот, bunimiz 2 million shu yerdan chiqishi, 6,5 kilovat. Bu yerda sotilishi. Ha, shu yerda sotilishi. Сетка si mana yonidan chiqadi. To'rt xil сетка si bor. Bu faqat materiali endi jindek, bunisi 2 ikkili лист dan bo'lgan, моховой gi лист dan bo'ladi, to'rtli лист dan. A, bunimiz endi haligi yantoq chiqaraman deganlarga, haligi katta deganlarga shunaqa katta yumalaqlisidan qilib berdik. 550 lik, mana 45 lik katta. Bu pichoq aylanadigan joyi ham российский труба dan 9 1 santimetr qalinlikda bo'ladi. Buni ular ham konteyner qalindan bo'ladi. 1 santimetrlik лист li моховик dan bo'ladi. 1 santimetr lazerda kesilgan, 28 ta pichoqli bo'ladi. Bu tumshuqlari ham qalin. Mis motor, xolasa alyumin, to'kiga qarab qilib beramiz. Narxi? Bular 3 millionligi. Bular Chetdan, 3 millionligi. Ha, buni Narigisi to'rt nechi pul burchagi. dedik? Ha, bular 2 millionligi. 2 million so'm. Ha, 2 Доставка si million. bor, a? Доставка si bor, qilib beramiz. Доставка si endi joyiga qarab turib chiqarib beriladi unisi. Ha, bular mana qolganlari xo'p, 2 million 500 dan 2 million 800 gacha bo'ladi. Motoriga qarab o'zgaradi. Bular Jiguli моховик, лист li моховик, 1 santimetr qalinlikda bo'ladi. Buni ham mana pichoq aylanadigan joyi mana, aka, mana ko'rsatib qo'yamiz. Qani? Mana hammasi bunday ko'riladi mana. Xo'p. Mana qalin российский труба, mana korroziyaga ham nima bo'lmagan, mana 1 santimetr bo'lsa ham qalin, mana bu ham qalin. Bu ham motoriga qarab o'zgaraveradi. Xo'p, mana bularni hammasinin narxi 2 million 500 ming so'mdan, a? 500 mingdan 2 million 800 gacha o'sha ichida nima qilib beramiz. Hali доставка si shu yerdan nima ketishi. Ha, bu yerdan доставка si bilan yetib 2 boradi. million, ha, 2 million 700 dan u yog'i nimasigacha qarab, joyiga qarab. Joyiga qarab turib kelishilgan holatda kelishilgan holatda ketaveradi. qilib beramiz. Mana bu горелка miz. Qani? Mana. Bularimiz atrabon горелка larimiz. Bu atala qozon. Atala qozonni ham buni o'zi tagi konteyner emas. Mana o'chog'i bilan bo'lgan bo'lsa, bularimiz mana nimasi qalin лист dan bo'lgan, to'rtlik лист dan 3 4 beradi. To'rtlik deb olingani. Nech pul uni narxi? Bunisi 1 million shu yerdan. 1 million so'm. Ha. Mana горелка mizchi? Bir qator pullarni ham Xo'p. aytib o'tib ketaylik. Mana Bu bunisi. горелка larimiz endi bu ham joyiga qarab biz shahargacha yetkazib bera olamiz. Uygacha yetkazib bera olmaymiz. Скор aralashtiradigan регулировка si bilan, motori, шланг i hamma yo'g'i bilan 800 mingdan nima qilib beryapmiz. 800 ming so'mdan sotilyapti. Mana bunisichi? Ha, bu ham bir xil. Bu ham bir xil. Aha. Xo'p, Bu atrabon горелка. Ha, bunisi xokalik. Demak, Endi- заказ ga qarab yasab Ha, berilaver заказ ga ekanda bu qarab, yerda. ha. Motorni firmasiga qarab, motorga qarab. Motorda ham endi 400 minglik motor ham bor, 1 millionlik motor ham bor. Motoriga qarab narxlar o'zgaraveradi buni дробилка larda. Xo'p, mana bularnichi? Ya, bular ham o'shandan, faqat bular hozir ham biz bir xil. Don chiqarib nima qilishga ko'rsatganini hozir tayyorlab qo'ydik. Hozir yurgizib ko'rsatib beramiz. Bo'lmasa ko'rsatib, qaysi biridan boshlaymiz yurgizib ko'rsatishni bularni? Hozir ana 3 fazani ulashib olsin. Ungacha ma'lumotlar berib Ha, turaveramiz. ma'lumotlar berib turamiz. Mana bunimiz ham 2 million. Bu haligi so'zi po'zi haligi ho'l nimalar chiqaraman Universal deganga ekanda bu bo'laveradi. ham, a? Ha, hammasi universal, hammasi universal. 1 800 000lik deganimiz ho'l o't, quruq o't, xashak, hamma yoqda chiqaraveradiyu, u faqat don chiqarmaydi. Donni chiqaradigan setkasi yo'q, unga bunday sim tiqib qo'yganmiz, mayin yirigiga qarab unisi shunaqa. Ammo u ham 6,5 kilovatlik, 3500 оборот lik Rubin motor. Motorlari yaxshi, a? Ha, motorlar xudo xohlasa behijolat. O'zi asli Yangi ko'rsatganda motorlar. juda ko'pchilik puliga qiziqadi. Shunga asosiysi bo'ladigan narxini aytib, ko'rsatib, telefon qilishsa, videolarni tashlab berilaveradi, ishlatib, a? Mana buni misol uchun tokiga qarab turib aytish kerakda. Mana misol uchun ba'zi joyda toki 1 kilometr transformator uzoqlikda bo'lsa, u yerda amperi past bo'ladi, unga alyumin olgani yaxshi. Tok past joyga mis olib olsa, alyuminda xizmatini qilmaydi. O'sha tokiga qarab olish kerak. Mana misol uchun toki 150 bo'ladigan bo'lsa, biz o'shanga qarab turib 150ga ishlaydigan motorni qilib beramiz. Misol uchun mana Titan motorlar 150gacha ishlayapti, 3,5 kilovatlik 140ta ham ishlatyapti. Tok past bo'lgan joyda kichkinaroq kilovatlikni olib turib alyumin olsa, o'sha u 6,5 kilovatlikdan kuchli ishlaydi, o'shanisiga e'tibor beriladi. Garantiyalar endi qanchagacha beriladi endi buni olib ketishgandan keyin? Bular olib ketilgandan keyin motorlarni bir oyni ichida defektiga javob beramiz, svarkalarimizga bir yilga javob beraveramiz. Demak, garantiyalari bor ekanda, lekin buni qulaylik taraflari juda ko'p ekan. Bir kishi xotirjam mana ko'tarib olib kelsa bo'laver ekan, a, buni. Ha, yetar, aravachaga o'sha bunday tortib nima qilib G'ildiraklar ketaveradi. qo'yib qo'yilgan ekan. Ha, g'ildiraklar qo'yib qo'yilgan. Mana bunimiz haligi yonidan tashlaydigani. Buni qancha dedi buni narxini? Bu 2 800 000 shu yerdan. 2 800 000 so'm. Yonidan mana bunday solinaver ekan, a? Ha, bu ham don, hamma yoq chiqaraveradi. O't. Bu pichoqlarini ham bir qator tushuntirib o'tkazsangiz. Hop, pichoqlarimiz mana bu yerda, mana motor Titan motor, Oriol mis motor, Qaysi Rubin biri? Mana motor, qani? Alfa Grand. Bu alyumin, bu mis, 100% o'zi mana медный deb qo'ygan, yangi nimalar, mana Pichoqlar. Моховик lar, pichoqlarimiz mana Jiguli моховик, 26 talik pichoqlik, mana plankasi ham 6 qalinlikda qilingan. Mana pruti ham, mana o'rta втулка si ham qalin 40likda qilingan. A mana bunimiz ham lazerda kesilgan, mana 1 santimetr qalinlikda 28 ta pichoqli qilib beryapmiz buni ham. Bu ham endi haligi nimasiga qarab turib qo'yib beraveramiz, заказ iga Lekin qarab ishlashlari yaxshi, a? turib. Ha, ishlashlari xudo xohlasa zo'r. Заказ ga Ha, qarab. Заказ ga qarab. Mana haligi yantoq, haligi ko'pchilik yantoq chiqaraman, haligi og'zi katta bo'lsin deganlarga manaqa katta qilib, mana hali uch faza nimasidan qilib qo'yganmiz. Bularni ham hozir buni pichog'i nechta bo'ladi buni? Bularni pichog'i 22 talik. 22 talik. Ha. Nimaga desangiz, buni nimasiga kattaligini hisobiga u motor qiynalmasin deb turib, hamma yo'qni o'zini hisobiga qarab turib chiqariladida. Ha, holatiga qarab turib holatiga qarab. tayyorlanadi. Bunga og'ir моховик ni qo'yib qo'ysangiz, buni orasi masofasi зазор katta bo'lib qoladi. Bir, ikkinchisi o'ta og'ir, buni loyiq teng qalinlikda qilsangiz kattalashib ketib, og'ir bo'lib, motor qiynalib qoladi. O'shaning uchun uni motorga qarab turib, motor quvvatiga qarab turib kattalardi, o'shanga qarab turib qo'yganmiz. Bu o'zi necha kilovatga ishlaydi dedi buni? Bular 220 ga. 220 ga ishlayveradi. Hozir ham bitta mana 3 faza xolos, qolganlarimiz hammasi 220. Bu nechi pul buni narxi? Bularimiz o'sha joydan 2 800 000 qilib beryapmiz. Shu yerdan, a? Ha, доставка si qo'shiladi bunga. Доставка si bilan qilib beraverang endi. Yo'q, 2 800 ga bu o'zi nimasi Katta ham ekan, lekin katta, narigilarga qaraganda bu ancha. Va bu ancha katta, materiali ham ko'p ketgan, materiali ham qalin. Aytyapman, mana u holiga qarab 2 millionligimiz ham bor, 1 800 000ligi ham bor. Motoriga, materialiga qarab, endi biz o'zimiz mehnatimizga qarabda, hammasi o'zini nimasiga qarab Hammasi qo'yyapmiz. o'zini holatiga qarab 2 800 000 so'mdan shu yerda доставка qilib yetkazib beriladi. Ha, доставка qilib beramiz, доставка siga qo'shiladi. Bu narigi tarafda turgan sheriklarim buni? Ya, ular motorlar, bular. Boshqami buniki? Qaysi? Mana buniki birinchidan. Ya, bu buni kichkinadan narigilardan. Ha, kichkinadan. Bu 2 millionlikdanmi bu? Yo'q, bu 2 millionlikdan emas bu. Bular 2 2 500 dan ketadiganlari bular. Ha, 2 500 000 so'mdan sotiladigandan, Ha, bu 2 ham. 500 dan o'sha nimasiga qarab o'sha sherdan ketadiganlari. Xo'p, mana bu o'sha Bu 3 faza 17 kilovat 3000 оборот lik motor. Buni o'zlaring borib установка qilib berasizlarmi buni? Ya, bu o'zi tayyor, tokka ulansa bo'ldi, yuradi. Hozir tokka nima qilinsa, hozir nima qilib Buni ham ishlatib ko'rsatib hozir beramiz, chiqarib a? ko'rsatib beramiz. Bu narxi nechi pul buni, tog'a? Bular shu yerdan o'zi olib ketadigan bo'lsa 6 million qilib beryapmiz. O'zlari olib ketishsa 6 million so'mga. Ha, mana shu yerda agar xohlasa, shu yerda yurgizib ko'rsatib, ha, xohlagan narsasini chiqarib ko'rsatib, xohlasa don, xohlagan narsasini chiqarib ko'rsatib beramiz. Ishlatib ko'rsatib Ha, beriladi ishlatib ko'rsatib. buni. Xohlasam berib yuboramiz. U tokka tayyorda bu narsa. Tokka ulansa bo'ldi. Endi ag'ini. Пускатель bu nimalarini 5 o'sha nimalarni o'zi qo'yib oladida. Lekin kattaroq Kelsa mol qo'yib fermasi, beraveramiz. Qo'y fermasi borlarga, akalar, xotirjam olish tavsiya qilaveramiz. Mana kattarog'ida bitta hashat ko'pgina chiqarib olasizlar, shu bilan xizmat qilaveradi, tog'a. Xudo xohlasa. Xo'p, bo'lmasa qaysi biridan boshlaymiz? Mana hozir endi kech kirib ketdi, ozgina ozginadan mana chiqarib ko'rsatib beramiz. Tokimiz ham rosa pasaydi. Qani, boshladik bo'lmasa. Mana buni ham yurgizib. Akalar, bittada laykni bosib, qo'llab quvvatlab turasizlar. Mana ishlashini qaranglar lekin. Somonni ham mayin qilib tashlayapti lekin. Mana bunisi ham boshlandi. Xo'p, mana shunday shaklda chiqarib beraver ekanda bular, a? Ya, bu ham setkasiga qarab. Ha, setkasiga Mana qarab. buni hozir setkasi bor, buni setkasi yo'q. Setkasiga qarab turib chiqarilaveradi. Mana ikki xil chiqarib berdi. Bu Yo'q, sal mayir, aka, yirikroq. uch xil chiqarib beradi. Mana bu yirigi. Xohlasa buni setka qo'ysa, bundan sal anonga o'xshatib chiqaradi. Mana Undan ham bunday. mayin qilib chiqarib beradigani bor. U setkasini qo'yaveradi. Setkasini holatiga Mana qarab turib setkalarni qo'ysangiz hozir sizga bo'laveradi. ko'rsataman. Qani, bo'lmasa setkalarni olib kelsangiz, bir qator ko'rsatib. To'rt xil setkasi bo'lar ekanda buni ham, a? Mana to'rt xil setkasi bor-da buni. Xo'p. Qaysi biri? Mol bob qilib chiqar. Mol qo'yga sal yiriklar, qo'yga ham bo'laveradi. To'ki baland bo'lsa, qo'yga ham chiqaveradi. Mana bunimiz qo'y bob. Bunimiz yorma. Ha, yorma. Bunimiz kepak holatda. Mana setkalarimiz ham mana ikkilik qalindan. To'rt xil setkasi bo'lar ekanda buni. Ha, to'rt xil Setkalari ham setkasi qalin bor. ekan. Ha. Xo'p, endi qaysi birini ishlatamiz endi, tog'a? Endi hozir mana 3 fazani. 3 bazani. Mana 3 fazani hozir chiqarib ko'rsatib beraman. Pichoq qani, nima deydi pichoq? 3 bazaga mana buni sovar ekanmiz-da, bitta pressda. Ha. Akalar, 3 bazani yurgizib ko'rsatib beramiz, qaranglar. Mana. Soniyada bitta press chiqaraverishmi? Ha? 30 soniyada bitta press Ha, ketaveradi. shunaqa. Endi bu nimasiga qarabda? Maylashash nimaga bormaydi-da? 1 minutda 10 tagacha chiqarsa bo'ladi. Mana shu holatda 10 tagacha chiqaraveradi. Mana shunday holatda 10 tagacha mana. Hech qancha vaqt ketgan yo'q. Mana bitta pressni maydalab tashladi lekin mana. Zo'r. 6 millionga yetkazib berilaveradi dedingiz-a buni? Kelishsa shu yerdan kelishilgan holatda Ha, 6 millionga o'shaning ichida qilib beramiz. Gap yo'q. Xo'p, endi donlarimizni ham bir qator Xo'p, ko'rsatib beramiz. Donlarni to'kdi, baq ulaylik. Mana. Endi mana bularni akalar sizlarga ishlatib ko'rsatib qo'yamiz mana. Qopni mana shunday shaklda kirgizib turib. Xo'p, endi bularni ham ko'rsatib qo'ysak yaxshi endi. Ishqibozlari baribir ham qiziqadi shunga. Bu changimazligi uchun qoplarni kirgizib qo'yilibdi. Bu xo'p, yemimizni ham bir qator ichiga tushadi-da yem. Ha. Ichiga. Mana aka, mana bug'doy aralashtirib qo'yardik. Makkaga. Ha. Bittasiga mardayli makkani tashlaymiz hozir mana. Bug'doy bilan makka ikkovi ham chiqaradi. Xohlasa bug'doy, xohlasa makka chiqaraveradi. Makkadan Lekin akalar bittada olib qo'yishni tavsiya qilamiz. Qo'yi bor, moli bor akalarimizga. Mana. Narxlari ham lekin qulay ekan. Bismillah. Mana. Ixtironi jinnisi deydi-yu. Mana buni qaranglar. Ortaveradi. Aka, yorma horatda aka, 1 minut, bir qopni 5 minutda chiqaraveradi. Bir qopni 5 minutda chiqaraveradi. Ha, 5 minutdan 10 minutgacha to'kiga qarab. To'kiga qarab turib chiqarilaver ekan mana. Bu yorma kepaymasligi ish qilib, qarang. Bo'ldi, o'chiravering tog'a. Bo'ldi, endi bunisini ko'rsatib beramiz mana. Qani? Mana. Endi mardayli makani tashlayveramiz mana. Mayda qilib tashlayveramiz. Mana bu yerda to'rtta kilovatlari ham 205 kilovat. Mana 207. O'zgarib turaganda bu to'rtta past balandligiga qarab, a? Mana. Bu ham universal, hammasidan chiqarsangiz bo'laveradi, a? Zo'r. Mana yeri ortiqcha changimas ekan mana bular. 214. Bo'ldi tog'a, o'chiravering. Mana akalar, mana shunday shaklda ishlatib, bemalol olamiz deganlarga videolari bitta-bitta tashlab beriladi, a tog'a. Ishlatib, ko'rsatib, Uyga olib borib yurgizib ko'rsatib beriladi. Garantiyalar beriladi deb aytdik. Garantiyalar beriladi. Mana makkasini chiqqanini ham ko'rsatib Qani beraveramiz. Makkasini ham ko'rsatib qo'yaylik. Qanday shaklda chiqadi? Buni ham setkasini almashtirsalaring, Ha, setkasiga qarab yirik, bo'ladi. mayda, O'n mayin qilib hammasidan chiqarsa bo'laveradi. Qani unisini ham yechib ko'rs. Mana. Bu o'sha qo'yga bersangiz ham bo'laveradigan holatda chiqarib beribdi. Mana qo'yga, Tayyor molga yerim. sepib bersangiz bo'laveradi. Lekin mana buni kepak. foydasi o'ta kuchli. Mana. Mana. Haqiqiy o'ta mayin zo'r chiqar ekan. Bu o'zi mayinida turibdi-da mana. Ha, setkasi o'zi mayinida. Ha, endi bu yormasi. Qani? Yormasi sal yirikroq bo'ladi. Yormasiniki sal yirikroq. Mana. Mana. Yormasi. O'ta zo'r. Xo'p. Biz obunachilarga qo'ldan kelgancha narxini arzon qilib, Xudo xolasa arzon qilib kelishtirib berasiz, tog'a. Kelishtirib beramiz. Bugungi videolarimizga shularmi? Endi hali ko'p nimalarni ana G'o'zapoya maosh nimalar qilib berardik, endi qorong'i tushib qoldi-da. Ha, Kechroq kunimizga kelib ham qoldi. sal kechroq bo'lib qoldi. Shunga akalar qiziqqanlar bemalol telefon o'shaning qilib uchun hali срочно aloqaga chiqishaveradi. Pechkalardan ham yasab berilaveradi, ekonom pechka hammasi. Ekonom pechka, hali anjom pechka ikkita uyni o'rtasiga, undan ham bor, ana ichkarida. O, bitta ichkariga kirib olib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Agar pena quydiraman deb uyingizga nima qiladigan bo'lsangiz, pena nima xizmatimiz ham bor. Ukamlar borib quyib berishaveradi, tomga, stяжkaga quyib beradi. Pena apparat olaman, pena beton apparat olaman deganlarga ham bor mana apparatlarimiz. Ha, apparatlari Bular endi bor. Bu ishlaganlar, o'zimiz ishlatib yurganmiz. Buni materialga qarab 15 milliondan 25 milliongacha nima qilib beryapmiz. 3-etajgacha ama o'zimiz quyishdi. Kvadratini necha puldan quyib beryapsizlar? Kvadratini 35 mingdan 45 minggacha tomdi, 45 mingdan 50 minggacha nimani, stяжkani. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsa deganlarga qiziqadi penasini oladi, tanani tushuntirib nima qilib beraveradi. Biznes mana shunday shaklda olib